Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Jizzax politexnika instituti elektr energetika kafedrasi energetika va matematik masalalar fanidan navbatdagi ma'ruzamiz graflar nazariyasining elektr sistemalarini holat tenglamalarini yechishda qo'llanilishi. O'qituvchi Abdullayev Elnur Ahmadovich. Dastavval elektr sistemalarini almashtirish sxemalarini ko'rib chiqamiz. Sababi har qanday elektr sistemalarda hisoblashlarni amalga oshirish uchun avvalambor elektr sistemasining almashtirish sxemasini ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Almashtirish sxemasini tuzish uchun bizga prinsipal sxema berilgan bo'lishi kerak. Elektr sistemalarining turg'un rejimini hisoblashda mos ravishda almashtirish sxemalari tuziladi. Bu almashtirish sxemalari real sistemaning har bir alohida elementlarini almashtirish sxemalari va ulanishlarga mos kelishi kerak. Quyidagi rasmda misol sifatida prinsipial sxema keltirilgan bo'lib, bu prinsipial sxemada bizda ikkita elektr stansiyasi, ya'ni elektr energiyasini ishlab chiqaruvchi ikkita elektr stansiyasi keltirilgan, ya'ni mana generatsiya 1 va generatsiya 2 bilan belgilangan va 3 ta nim stansiya yoki podstansiya keltirilgan. Mana A, B, C podstansiyalar bular elektr energiyasini iste'mol qiluvchi stansiyalar yoki umuman olganda podstansiyalar elektr energiyasini taqsimlab beruvchi yoki tranzit vazifasini ham bajarib berishi mumkin bo'ladi. Endi quyidagi prinsipial sxemaning almashtirish sxemasi qanday tarzda tuziladi? Quyidagi prinsipial sxemaning almashtirish sxemasi ikki xil ko'rinishda tuzishimiz mumkin, ya'ni nim stansiyalarni hisobga olgan holatda, A, B, C nim stansiyalarni hisobga olgan holatda yoki hisobga olmagan holatda tuzish mumkin bo'ladi. Misol uchun, mana bu rasmda keltirilgan almashtirish sxemasi bu mos ravishda har bitta prinsipial sxemada keltirilgan elementning har birining mos ravishda almashtirilgan sxemalari, ya'ni almashtirish sxemasi deb nimaga aytiladi? Almashtirish sxemasi deb elementlarni qarshiliklar ko'rinishida ifodalanishiga aytiladi. Misol uchun, biz transformatorni bironta zid, ya'ni to'la qarshilik orqali ifodalab chizilgan sxemaga elektr sxemaning almashtirish sxemasi deyiladi. Ushbu sxemada A, B, C nim stansiyalardagi transformatorlarni ham qarshiliklar orqali ifodalab keltirilgan, ya'ni ko'rsatilgan. Bundan tashqari, almashtirish sxemasida albatta elektr stansiyalarini EUK'lar ko'rinishida, ya'ni bu yuqoridagi sxemamizdagi mana bu generatsiya 1 va generatsiya 2 sxemamizdagi elektr stansiyalar almashtirish sxemasida EUK 1 va EUK 2 yoki EUK E va EUK D nuqtalar ko'rinishida almashtirish sxemasiga o'tkaziladi. Almashtirish sxemasining quyidagi ko'rinishi nisbatan soddalashtirilgan, keltirilgan hisoblanadi. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek, faqatgina to'qlar ko'rinishida berilyapti. Tugunlardagi to'qlar ko'rinishida va faqatgina qarshiliklardan iborat bo'lgan almashtirish sxemasi bu albatta soddalashtirishdan keyingi almashtirish sxemasi hisoblanadi. Xo'p, shunday qilib turg'un rejimlarni hisoblash uchun ishlatiluvchi elektr ta'minot tizimlarining almashtirish sxemalari ko'rinishi bo'yicha elektr zanjirini ifodalaydi. Bu shuni bildiradiki, elektr sistemalarining almashtirish sxemalariga elektr zanjirlarni xarakterlovchi tarmoq, tugun va kontr kabi tushunchalar qo'llanilishi mumkinligini ifodalaydi. Xo'sh, tarmoq deb nimaga aytiladi? Tarmoq bu zanjirning EUK va qarshiliklar ketma-ket ulanishidan hosil bo'lgan bo'lagiga aytiladi. Tugun ikki yoki undan ortiq yoki ikki yoki undan ko'p tarmoqlarning yoki shaxobchalarning ulanish nuqtasiga tugun deyiladi. Tugun bo'lish uchun albatta ikki va undan ko'p tarmoqlar ulanishi kerak bo'ladi. Kontr zanjirning shunday bir nechta tarmoqlarining ketma-ket ulanishidan hosil bo'lgan bo'lagiki, bunda kontrning birinchi tarmog'ining boshlanish kontrga kiruvchi oxirgi tarmoqning oxiri bilan bir nuqta tugunda ulangan bo'ladi. Xo'sh, kontrlar albatta murakkab elektr zanjirlarini hisoblashda tugun va kontr tarmoqlardan foydalaniladi. Sababi misol uchun almashtirish sxemasiga biz bironta tenglama holat tenglamalarini tuzmoqchi bo'lsak, albatta Kirchhoffning birinchi va ikkinchi qonuniga asosan
tenglamalar tuziladi. Kirchhoffning birinchi qonun albatta tugun uchun o'rinli bo'lib, tugunga kiruvchi toklarning yig'indisi tugundan chiquvchi toklar yig'indisiga teng bo'ladi. Ushbu qonunga asosan tugundagi toklarning algebraik yig'indisi 0 ga teng, tenglama tuziladi. Ikkinchi qonun esa kontur uchun taalluqli bo'ladi, ya'ni kontrda, ber kontrdagi yoki umuman kontrdagi elektr yurituvchi kuchlarning yig'indisi ushbu kontur qarshiliklardagi kuchlanishlar tushuvlar yig'indisiga teng bo'ladi. Ushbu ikkita qonun asosida tugun va kontrlardan foydalanib murakkab elektr zanjirlarini hisoblashni tenglam holat tenglamalari tuziladi. Xo'sh, endi elektr ta'minot tizimlarining almashtirish sxemalaridagi qarshilik turg'un rejimlarni hisoblayotganda odatda o'zgarmas deb qabul qilinadi. Ya'ni tok kuchlanishining miqdoriga bog'liq emas deb hisoblanadi. Bunda elektr sistemasini almashtirish sxemasi chiziqli elektr zanjirini ifodalaydi. Shuning uchun elektr ta'minot tizimining turg'un holat rejimining matematik ifodasi chiziqli elektr zanjirining holat tenglamasi deb ataladi. Xo'sh. Endi graf. Odatda murakkab elektr zanjirlar yoki elektr sistemalarining holat tenglamalarini ifodalashda graf tushunchasidan foydalaniladi. Ya'ni graf nima? Grafning turlari bor. Yo'naltirilgan grafni analitik ifodalash uchun ikkita matritsani hisoblash mumkin bo'ladi. Albatta, graflarni graf asosida elektr sistemasining holat tenglamalarini tuzishda yo'naltiruvchi grafni analitik ifodalash uchun ikkita matritsadan foydalaniladi. Bu matritsalar insidentiya matritsalari deb ataladi. Bu matritsaning birinchisi tarmoqlarni tugunlarda ulanishlarini ifodalaydigan matritsa. Ya'ni birinchi insidentiya matritsasi bu tarmoqlarni tugunlarda ulanishlarini matritsasi. Buni katta M matritsa, ya'ni birinchi insidentiya matritsasi deyiladi. Ikkinchisi tarmoqlarni mustaqil kontrlarda ulanishlar matritsasi. Ya'ni tarmoqlar mustaqil kontrlarda qanday holatda ulangan. Bu ikkinchi insidentiya matritsasi deyiladi va u N harfi bilan belgilanadi. Quyida biz buni yaxshiroq tushunish uchun bironta bir sxema orqali ko'rsatib o'tamiz. Endi matritsaning elementlari quyidagi 3tadan bitta qiymatni qabul qiladi. Ya'ni u +1 minus 1 yoki 0 bo'lishi mumkin. Yuqorida aytilgan ikkita insidentiya matritsalari, ya'ni birinchi insidentiya matritsasi va ikkinchi insidentiya matritsasi +1, -1 va 0 lardan iborat bo'ladi. Endi qachon +1, qachon -1, qachon 0 bo'lishi? +1 qachonki agar tugun i tarmoq yo'tning boshlang'ich uchi bo'lsa. Hop, -1 agar tugun i tarmoq yo'tning oxirgi uchi bo'lsa, ya'ni +1 degani tugundan tarmoq chiqsa +1, tugunga tarmoq kirsa -1. Agar tugun tarmoqqa taalluqli bo'lmasa, u holatda 0 bilan ifodalanadi va uni biz yaxshi hammaga tushunarli bo'lishi uchun quyidagi graf orqali ko'rib o'tishimiz mumkin. Mana yuqoridagi prinsipal sxemani mana shunaqa graf ko'rinishida ifodalaymiz. Faqat tugunlar va tarmoqlardan iborat bo'lgan sxema, ya'ni graf sxema ko'rinishida. Graf sxemada mana yuqoridagi graf sxemamizga ikkita M va N insidentiya matritsalari qanday tarzda tuziladi. Xo'p, mana bu ustunlarga tarmoqlar joylashtiriladi. Mana 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi tarmoq, ya'ni 1 2 3 4 5 6-chi tarmoqlar ustunlarga mos ravishda joylashtirib chiqiladi. Qatorlarga mos ravishda tugunlar joylashtirib chiqiladi. A, B, Y, mana D va S tugunlar. A, B, S, D, Y tugunlar qatorlarga, satrlarga joylashtirib chiqiladi. Yuqoridagi +1, -1 yoki 0 shartidan foydalanib, birinchi insidentiya matritsamizni to'ldirib chiqamiz. Ya'ni tushunarli bo'lish uchun qaranglar. 1, ya'ni birinchi tarmoq va A tugun orasida qanday bog'lanish bormi? A tugun hamda birinchi tarmoq orasida. Topamiz, birinchi tarmoq mana, A tugun mana bu yerda. A tugun. Endi tarmoq tugunga kirgan bo'lsa -1 bilan ifodalanadi. Agar tarmoq tugundan chiqqan bo'lsa +1. Mana ko'rinib turganidek, ko'rganlaringizdek, A tugunga birinchi tarmoq yo'nalgan. Shuning uchun bu -1 bo'ladi. Mana ikkalasining kesishgan
joyidagi matritsaning o'rnida minus 1 hosil bo'ladi. Minus 1 ni joylashtiramiz. Xo'p, misol uchun ixtiyoriy bironta emas. Misol uchun mana 4-tugun va B tarmoqni ko'raylik. To есть 4-tarmoq va B tugunni ko'raylik. 4-tarmoqimiz B tugunga yo'nalgan. Bu degani yana minus 1 degani. 4-tugun, 4-tarmoq anda B tugunni topamiz va ikkalasini kesishgan joyiga mana minus 1 ni joylashtiramiz. Endi bironta tugundan chiqadigan tarmoqni ko'raylik. Misol uchun Y tugundan chiqayotgan 1-tarmoq bu plus 1 bo'lishi kerak mana. Y tugun va 1-tarmoq mana plus 1 ko'rinishda. Xo'p. Endi tugunga taalluq bo'lmagan bironta tarmoq, misol uchun Y tugunga 3-tarmoq umuman bog'liq emas. Shuning uchun bu yuqoridagi shartdan 0 bo'lishi kerak. Y tugun mana 3-tarmoqni topamiz. 3-tarmoq ikkalasini kesishgan joyidagi matritsa o'rnida 0 turibdi. Mana yuqoridagi shartlardan foydalanib 1-chi insidensiya matritsasi tuzildi. Endi 2-chi insidensiya matritsasi qanday tuziladi? Ya'ni N matritsa. 2-chi insidensiya matritsasi bu tarmoqlarning kontrlariga bog'lanish matritsasi hisoblanadi. Xo'p, ustunlarga tarmoqlar joylashtiriladi. Tugunlar qatorlarga kontrlar joylashtiriladi. Birinchi tarmoq agar birinchi kontrga taalluqli bo'lsa, mana bir belgisi qo'yiladi. Endi bu yerda birning ishorasi plus yoki minus bo'lgani kontrdagi tok yo'nalishi bilan tarmoqdagi tok yo'nalishi mos kelsa plus 1, qarama-qarshi kelsa minus 1 bo'ladi. Mana birinchi kontrimizda tok yo'nalishi soat strelkasi bo'yicha harakatda, birinchi tarmoqdagi tok bilan tok ham xuddi shu tomonga yo'nalganligi uchun bu yerda matritsa 2-chi insidensiya matritsasining o'rnida plus 1 belgisi turadi va shu tartibda 2-chi insidensiya matritsasi ham tuziladi. Xo'p, buni bitta misol orqali ko'rishimiz mumkin. Mana bitta bu yerda misol keltirilgan. Graf ko'rinishda berilgan sxema, qiymatlari berilyapti, kuchlanish, har bitta tugundagi toklar, qarshiliklar va uzunliklar kilometrlarda berilyapti va yuqoridagi shartlardan foydalanib tenglamalar tuziladi mana. Quyidagi slaydda tenglamalar tuzilyapti. Albatta, tenglama tuzilayotganda bu Kirchhoff qonunlari asosida tenglamalar tuziladi. Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi bugungi leksiya shu bilan tugadi.